Hurmatli obunachilarimiz, YouTube kanalidagi obunachilarimiz. Bugun YouTube uchun video tayyorladik. Обзор larimiz, посуда larimiz bugun. Keyingi videolarimizda xo'jalik asbob uskunalarini ko'rsatamiz, qoshiq, pashiq bu narsalari. Bugun chinnilar обзор etamiz. Yana shu kosalarimiz kelgan, Xitoy kosalari. Ular ham avval обзор etib turib edik. 6000 so'm edi, 6,5, 7 sotilgan bu kosalar. Hozir 5,5 ming so'mga tushirib tashladik. 5,5 ming so'm. Наличие da bor, kelaverasizlar. Yana har xil расцветка lari bor. Yana bular trendda turgan, bular trenddan tushgani yo'q. Yashili, har xil цвет lari bor. Bular 7000 so'm. Keyin paxta gulli chinnilarimiz ham yaxshilari kelgan. Arzonlari yana taqsimchalari rishtonki 6,5 ming so'm. Yana yaxshi, orqasi najdaklangan, pechatli, sifati yaxshi блюдо larimiz 8,5 ming so'm. Bular korobkada hikoyat yozilgan korobkasida hikoyat o'zimni nomimga korobka chiqqan, korobkaga solingan 10 donadan korobkada turadi. 8,5 ming so'm bular. Yana taqsimchalar ham 8000 so'm. Sifatlari dim yaxshi. Sifatına gap yo'q. Zarlar ham ketmaydi. Arqayin ishlasangiz bo'ladi. Shu narsaning, shu pechatli narsalarning yana tarelkalari 6lik размер i, 7lik, 6lik размер i, 7lik размер i, 2 xil размер i bor. Yana sifatini ko'ring, dim 7000 8000lik tarelkadan kam yeri yo'q. Arkalarında bu qo'llaringizni qiradigan, dasturxon yopishadigan vaji yo'q, najdaklangan. 5000 so'm, 4000 so'm. Kelishtirib beramiz desangizlar. Yine onun arzon varianti ham bu 7liking 4000 so'm. Keyin shuning ovalnisi bu yana pechatli, sifati yana dim zo'r. Qimmat ovalnilarimiz 6000 so'mdan biri. Arzoni yana 5,5 ming so'm. Keyin original zolotning vajlari bu yana 13000 so'mdan. Мясной bu 13 mingdan bular. Zavodning taqsimchalari yana 15 ming so'm. Laganchalari 20 ming so'm. Choy kosalarimiz yana originallari, sifati ajoyib. Bular ustunda mina qiradoni yo'q, tep-tekis yaltiroqi zo'r zatilgan, ketmaydi zarlari. Bular 7000 so'm. Yana arzoni bor pechatli 3000 so'm bular. Keyin undan ham arzoni bor 2,5 ming so'm. Yana bular ustlarida qiradoni bor, yana qo'llaringizni sipalab ko'rsangiz kiyanda ko'rasizlar, bilinadi. Keyin tarelkalari bu original zolotning tarelkalari 8,5 ming so'm. Kichkina katta размер lari bor, bular 8,5 ming so'm bor. Oq vejlarimiz ham, atirgulli vejlari ko'p so'rab turibsizlar, bu vejlar ham bor, hamma narsasi bor. Avvalnilar 16 ming so'm. Tarelkalari yana 8,5 ming so'm. Katta kichik tarelkasi ham bor, 2 xilsi yana. Lap kosalari 10 ming so'm. Yana sifatlarini gap yo'q, dim chiroyli ishlagan. Yana мясной хлеб larini 3 xil variant ham bor yana. 15 ming, 15 ming, 14 ming, 3 xil размер i bor. Yana tarelka etib ishlasangiz dim zo'r, salatlari ajoyib chiqadi, chiroyli bo'lib turadi. Мясной ham bor yana. 15 ming so'm. Taqsimchalari 20 ming so'm, yana dim chiroyli chiqqan sifati. Laganchalari 24 ming so'm. Adres xilisi ham bor yana. Lap kosasi 10 ming so'm. Choy kosalari bor yana 7,5 ming so'm. Tarelkalari buning ham adresining ham 2 xil размер i bor, 8,5 ming so'mdan. Sifatına gap yo'q. Блюдо lari 24 ming so'm. Adresining ham ovalnisi bor yana 15 ming so'm. Keyin shuning необычный tarelkalarimiz ham kelgan edi. Bular bu yerda обзор etish vaqt ham bo'lmagan, yana chiqarilmay qolib ketgan ekan skladda. 8,5 ming so'mdan tarelkalari bor buning. 2 xil tarelkasi bor. Yana yashillari so'rab turgan, yashilin ham ikki xil tarelkasi bor. Avvallar chiqqan bu, kimlardadir olingan, kamisini to'ldiramiz deb so'radingiz, so'rab bermadingizlar ko'p. Kelaversangizlar bo'ladi, yana keldi bu yerlar. Şimdi завтрак naborlarimiz ham kelgan. Dim chiroyli, yana gullari mayda gulli. Bu xilisi ham bor, yana bu xilisi ham bor, har xil rasvetkasi bor. Kelsangizlar ko'rasizlar, yana kapalak xilisi ham bor. Dim chiroyli variantlari kelgan. Salatnisalar ham yana chiroyli. Yana. Tamam katta emas salatnisalar, tamam kichkina emas. Chaqqa-chuqqa saladonlar ham bor yana. İçinde hamma narsasi komplekt. Busini 900 ming beramiz, kelishib beramiz kelsangizlar. Busini 1 million beramiz, qaytib beriladi. Yana busi 1 million 200 ming so'm qaytib beriladi. Kelasizlar, ko'rasizlar. Bizni Ihkiyat opa sizning nengizdan ko'rib obunachingizmiz deb kelsangizlar, bu narsalar skidkaga qo'yib beramiz. Kelasizlar, qaytib beramiz, narxlarni tushirib beriladi. Keyin yana bu log'la idishlarimiz ham ko'p so'rab ham turibsizlar, olib ham turibsizlar. Yana shu narsaning hamma narsasi bor, lolani. Yana salatnissa, blyuda, choy kosa, hamma narsasi bor buni. Choy kosalari yana 7,5 ming so'm. Salatlari yana 30 ming so'm. Blyudalari 35 ming so'm. Sifatlarına gap yo'q bularning. Xitoy tovar, O'zbekiston emas. 30 ming so'm taqsimchalari, 35 ming so'm to'rt burchaklari. Salatlari bu yana lotka. Hamma narsasi bor. Choyniki 55 ming so'm. Tarelkalari yana ikki xil tarelkalari bor. 6lik, 7lik. Kelib ko'rib olaverasizlar, hamma narsasi bor. 4xlarimiz kelgan, 4x idishlarimiz 84li. Yana har xil gullari bor. Buning bo'ladi 6lik tarelkasi 12 dona, 7lik tarelkasi 12 dona, blyudasi 6 dona, emchak chuqur salati 6 dona, avalnisi 6 dona bo'ladi. Yana bu to'rt burchak dim o'ng'ayli, eng zo'r narsasi ham 6 dona. Keyin choy kosasi 12 dona, lop kosasi 12 dona, qaymoqi bor 12 dona. Agar sizlarga qaymoqlari yoqmasa, qaymoq kerakmidi bizlarga desangizlar, qaymoqini olib qolib arzon narxda beramiz. 480 ming so'm o'zini narxi, qaymoq kerakmidi desangizlar 430 ming so'mdan beramiz qaymoqini olib qolib. Yana bu svetlar ham bor, yana hammasi, yana dim xushroy svetlari bor, ko'ring, gullari ajoyib. Yana hammasi shunday 84li bularning. Keyin yana bu madonnalarimiz bor, dim sifati yaxshi. Ella firmaniki. 1 million 100 ming so'mdan 66 predmet, 4 choynik, 4 blyuda, 12 kosa, lop kosa, 12 choy kosa, avalnisi 6, tarelkalari yana 12 dan katta kichik. Keyin yana bu salati bor 6 dona. Choyniklari 4 dona. Bu vejlarimiz ham bor, kelaverasizlar. Keyin yana bundan yana limon choynik bor. Dim ajoyib ish choynikimiz ham. 60 ming so'mdan, sifati yaxshi, original xilisi, prostoy emas. 4x choyniklarimiz bor, yana 45 mingdan. Yana bundan gulli neobishni choyniklarimiz ham kelgan 50 ming so'm. Yana har xil gullari bor bularning. Keyin yashil choyniklarimiz yana 60 ming so'mdan. Choy kosalari hamma narsasi bor buning ham, tarelkalari, hamma narsalari bor. Ikki xil razmeri bor choyniking. Yashilim birisi kichkinaroq razmer, 1 litrlik, birisi 1,5 litrlik. 1 litrlik 55 ming so'm. Bagimalarimiz ham kelgan yana 450 ming so'mdan. Evet. Sifati dim ajoyib. 450 mingdan beramiz. Har xil rasvetkasi bor yana. Pechonnisalarimiz ham bor yana 60 ming so'mdan. Sifati dim yaxshi pechonnisalaring ham. Yana bu xilisi ham bor yana 50 ming so'mdan. Bu dim chiroyli yana. Tey tushib buni lekin to'g'ri shurup o'tirib taxlangan. Tushib qoladigan emas tey. Chashka idishlarimiz bor yana, choynik 6 chashkasi bilan 300 ming so'm. Teyinda yana katta tarelkasi ham bor. Расцветка lari bor, yashil, oq цвет lari. Keyin yana bu martinlarimiz bor. Yana 45 ming so'm. Originallari bu yana zar yuritilganlari 70 ming so'm. Sorisi, oqi bor stakanlari. Martinaning ham yana zar yuritilgani bor. 70 ming so'm. Yana shunday необычный chakka-chukka saladonlarimiz ham kelgan. 105 ming so'mdan расцветка lari bor. Yashil, oq, qaymoq цвет, 3 xil цвет bo'ladi. Yana цвет lari bor. Donali duzdonlarimiz kelgan. Yana sifati dim zo'r. Yana qopqoqimda rezinkasi bor, shar qaytib girmaydi. Yana sekin girizsangiz ham bo'ladi. Qattiq qo'ysangiz ham shaqirdab yotmaydi bu. Rezinka qo'yilgan qopqoqini. Bu o'ng'ayli narsa. 7 donali 250 ming so'm. 3 donalisi bor yana 150 ming so'mdan. Yana hammasini qopqoqini rezinka qo'yilib shakirdamaydigan bizatilgan расцветка lari bor. Keyin yana bu xilisi ham bor yana taxta xilisi. Yana 150 ming so'mdan bular. Yana garoh choniklarimiz tamgin 50 ming so'mdan. Ulardan ham bor. Yana bu nerv choniklarimiz bor yana 100 ming so'mdan. Цвет lari bor buning ham. Sori цвет i, qizil цвет i, alyumin цвет lari bor. Keyin grafillarimiz bor yana 85 ming so'mdan. Kompotnisi 6 dona stakan, bir kompot nisasi bor. Yana bu narsamiz yana so'rab yotibsizlar. Hozir dim ko'p so'rab turibsizlar. Trendda bu narsa. Salat salmoqqa dim o'ng'ayli, chiroyli narsa. İçlerinden gül qo'ygan 7 donasi 250 ming so'm. Bu vajlarimiz 400 ming so'm bo'lgan. Hozir skidga tushirib 250 ming so'm etib qo'yibmiz. Keyin termozlarimiz bor har xil razmerda. Uchlik termozimiz 45 ming so'm, 70 ming so'm nerji. Ikkilik termozlarimiz 40 ming so'm, 65 ming so'm. Yana bu birlik termozimiz yana 40 ming so'm. Keyin original birlik termozlarimiz bor yana chiroyli ko'rinishlarini qarang, har xili dim xo'shroyini 60 ming so'mdan dim ajoyib цвет lar bor. Bular original. Yana egirini bossangiz choy keladi. Qopqoqini ochib bermaysiz. 2 qopqoqlisi ham bor yana. Yana 2 qopqoqli 70 ming so'm bo'ladi. 2 dona chashka etsangizlar bo'ladi buni qopqoqini. Keyin yana buni tefallarimiz bor. 80 ming so'mdan bu originali, buni arzoni bu 50 ming so'm. Poddelkasi ham bor buning o'rtoqlar. Ko'rsangizlar ikkisini qo'yilsa farqini bilasizlar. Ovqat termozlarimiz 60 ming so'mdan bu xilisi ham bor, 70 mingdan yana bu xillar ham bor yana. Yana ikki xilisi bor, dim o'ng'ayli. Keyin nimaning chaqqa chuqqa soladigan dim chiroyli bejlarimiz kelgan. Bulari olib turibdilar qarshi. O'rnidan qarshi ekkab turibmiz. Bu avvaldan bor bir narsa, yangilik emas. 150 ming so'mdan 4 donasi. Yana bularimiz lekin yangilik. Toza kelgan bular. Yana 3 donali bu 120 ming so'm. Yana bu xilisi ham bor yana. Teylari shisha. Ustini qopqoqini yelim. Bu shishada ko'rinib turadi, chiroyli bo'lib nav solib qo'ysangizlar ham xushroq bo'lib turadi. Yana zamzam suvi ichsangizlar ham bo'ladigan. Dim ajoyib необычный vajimiz bu yana. Xurmo solib qo'ysangizlar ham bo'ladi birini. Bularda yana zamzam ichsangizlar bo'ladi. Dim ajoyib narsa. 150 ming so'm kelishib beramiz. Keyin chashkalarimiz yana odli chashkalarimiz bor, harfli. Harflarına qarab alaverasizlar. Podarka etecek bo'lsangizlar yana bayram, Navro'zda xudo xolasa. Yana harfli, har xil harflari bor. Odina qarab podarka etsangizlar bo'ladi. Yeminning chashkalarimiz bor, 4ta turadi. Необычный shunning chashkalar bor, hammasi komplekt bularning 4 donali turadi. Yana shu ko'rinishda bo'ladi. Yana shu ko'rinishda bo'ladi. 4 donasi 80 ming so'm, 20 ming so'mdan donasi. Keyin shuningina xushro'y набор larimiz kelgan. 120 ming so'mdan оптом ga kelishib beramiz. Har xil расцветка lari. Bu yine uzun choynikli xilisi dim yaxshi ko'radi deysizlar. Yine shundan ham kelgan. Sifatlari dim ajoyib, zerla qo'yilgan, dim chiroyli. Keyin patmaslarimiz bu yine 40lik patmaslarimiz 40 ming so'mdan. Yana bu akril boshqacha, yana необычный patmas qo'yaman desangizda, yaltirab yotib shishaga o'xshash akril xilisi 40 ming so'mdan bo'ladi. Trendda bo'lib turgan hozirgi yana supralarimiz har xilisi bor. Noya sidollarimiz ham yana ko'rib turibsizlar. Yana bu ajoyib katta размер, kalın напильник dan qo'yilgan, yupqa emas. Bu bunlar ham geldi, kelaverasizlar. Supralarimizning ham ikki xillari geldi. Yine bu variantlar ham kelgan yine. Dasturxon qo'yilgan variantini degani sotilib turibdi bularning. Yine bugun yana geldi. Yine ikki kat nimzani yayib, keyin üstünden bunu bastırsanız nonimiz qaizatmen turadi. Yana. Keyin tovoqlarimiz kelgan har xilisi, yine razmerlari eng kattasi 40 ming so'm. Mana katta razmeri. Har xil цвет i bor buni. Yana anor xilisi, svetofor. Har xilisi bor. Keyin chuqur yana 4 odamlik tovoqimiz ham bor. Buning ham расцветка lari bor. 35 ming so'mdan yana. Har xil цвет lari bor. Keyin shularning yayiq xilisi ham bor yana. 35 ming so'mdan. Ranglari bor bularning ham yana. 4 xil цвет i bor. Yana anor, adres, svetofor. Har xil цвет i bor. Kichkinaroq razmeri yana immunisi bor. Bular ham 35 ming so'mdan. 30 ming aytib beramiz. Har xil цвет lari bo'yina ko'rib olaverasizlar. Yana limon xilisi ochilma, ochilma. Har xil chiroyli цвет lari bor. Manzilimiz Hazorasp eski bozori, Chinni bozorida 837 magazin. Kelaverasizlar, magazinimiz ishlab turibdi, moqdi. Bemalol kelaveringlar.